Assalamu alaikum, hürmetli qarindoshlar. Hammalarning mush vaqtinglar xayrli bo'lsin. Menimcha boshlandi deb o'ylayman. Assalomu alaykum, hurmatli qarindoshlar. Hammalarning mush vaqtinglar xayrli bo'lsin. Ovoz bor deb o'ylayman qarindoshlar. Agarda kirgan qarindoshlar ovozni bor yoki yo'q deb aytsanglar, mamnun bo'lman qarindoshlar. Mush texnikal narsa biroz ishni qalamqon qilib qo'ydik, kechirsizlar. Agarda ovozim bor deb o'ylayman qarindoshlar, gapimga kiraverdim. Har qaytimliq programmaning beshida bu gapga majbur ekanmiz. Agar ovoz yo'q bo'lsa, ovozim yo'q deb qo'ysanglar bo'ladi, qarindoshlar. O'zim so'zlayman. Assalomu alaykum. Hammalarning mush vaqti xayrli bo'lsin, qarindoshlarim. Alloh qarashlaringlarni o'ngishli qilsin. İnşallah hammalarning hayotinglar ko'ngillik, xotirjam o'tayotganda inshaalloh. Oldi bilan bugun mavzuni berib qo'yganimdek, bugun biroz Afrikaning hayvonotlar dunyosiga, yovvoyi hayvonlar dunyosiga bir safar qilamiz qarindoshlar. Bundan bir hafta burun men bu Notice degan tor bekatda chiqqan xabarni uyg'urcha qilib ma'nosini tanishtirgan bo'ldim. Andan keyin bu dunyoda bir zilzila qo'zg'agan bu xabarni mazmunini uyg'urcha qarindoshlarimiz, vatandoshlarımizga uyg'urcha bir mazmunini tanishtirgan bo'ldim. Andan keyin bir hafta o'tdi orliqdan, bir hafta jimmida turgan bo'ldim. Faqat Facebookda boshqalardan kelgan inkaslarni xotira sifatida app qo'yganni hisob qilmaganda. Bugun qarindoshlar, bu o'tgan bir haftaning yog'i inglizcha dunyoda nima ish bo'ldi? Bizning hayvonotlar dunyosida nima ishlar bo'ldi? Kelgan inkaslar va mushu voqeaning taraqqiyoti to'g'riliq ba'zi bir narsalardan xabardor qilmoqchi qarindoshlarni. Ya'ni ba'zi bir hayron qolarlik inkaslarga qarta ba'zi bir kommentlarni o'tirib qo'ymay, ba'zi bir ya'ni turkchansa yorum yapaman qarindoshlar. Oldi bilan birinchisi, oldin qaytib men chiqqandan keyin, ekranga chiqib tushgandan keyin bo'lgan narsa, bu hozir ko'nrab qoldi, ammo o'tgan haftaga bir qarab chiqamiz. Birinchisi, Dolqin Isa e'tirof qildi. Ya'ni Dolqin Isa bir tane bayonot verdi ve bayonotida bo'lgan ishni e'tirof qildi. E'tirof degan so'zni tushunasizlarmi? Qarindoshlar, bu mo'lqa ko'tirdi Allah. E'tirof qilib bo'ldi ishni. Bo'libmi? Bergen bayonotidagi bir cümle, yani yani ben bu kadar nachar bir performans, yani bu kadar nachar inkas kutmagandim, ama hem işini berbat qildi. Yani asosiy jihatdan bir to'qay quruq gaplar, yani da'voandaq bandaq, ama bir cümle mushu nima uchun mushu voqea yuz berdi, nima uchun bo'ldi mushu ish deganga qarata bir cümlede tushundirish beribdi. Tushundirish bergan cümle şu: Dünya Uyghur Qurultayidagi xizmat besimi nihoyatda eg'ir bo'lganligi uchun bu besim sababli xato qarorlarni berib qo'yaman va bu bergan xato qarorim boshqalarni bearam qilgan bo'lsa, men buningdan kechirim so'rayman dedi. Yani bu gapning uyg'urchasi shu. Mening Dünya Uyghur Qurultayidagi vazifam bak eg'ir, besim bak eg'ir. Men besimga chidamagan vaqtimda kichik qizlarga xat yozib, ularni so'yvog'im kelib ketadi degan gap. Yani men bir teşkilatның beshidagi adamdan bundaq bir bayonot kutmagan. Yani men xato qildim. Asli ishning yo'li nima? Asli bayonot qanday bo'lishi kerak? Hech kimga zarar vermay bu ishni tugatishning yo'li qaysi? Men xato qildim. Bu xatolik mas'uliyatimga men o'zim ega. Mening tashkilotim bilan bu ishning aloqasi yo'q. Mening millatim bilan aloqasi yo'q. Da'vorimiz bilan aloqasi yo'q. Men istifa berdim deyish kerak. Bu vaqtida ne o'zining tashkiloti bu ishga uchraydi, bu ishning ziyni bo'ladi, ne umumiy Uyg'urning markasi, Uyg'ur degan ism bu ishga uchraydi, o'ziga elibla o'tish kerak. Ammo meni yana 3 oy vaqtim qolganda men o'tiratdim, men to'g'ri tushundinglar. Menga besim kelib ketgan vaqtida, shu xizmatning besimiga chidamagan vaqtimda men kichik qizlarga bunday xat yozib, so'yvog'im kelib ketdi degandek bayonot beribdi. Bu bir berbat yani. Ikkinchisi,
teşkilatının yani Münafıklar Kurultayı'nın bayanatı ikinci berbat. Yani bunda iş çıkan vaxtıda bir teşkilatның deydigini şu. Bu adam bir yoki ikki adamning xatolig'i bizning tashkilotga vakillik qilmaydi, bizning millatimizga vakillik qilmaydi. Shuning uchun bu ikki odamni bizdan ayrildi va biz yo'limizga davom qilib mangamiz. Bizning millatimiz va bizning tashkilotimiz bundaq ishlarni qabul qilmaydigan tashkilot va millat desa tugaydi. Ammo bu munofiqlar qurultayining bayonoti al raisininkidanmi berbat. Ya'ni bular nim debdi? Aslında yani biz bu vakadan keyin teşkilatımızdaki acizliklarni loophole işiltip hatta. Teşkilatımızdaki qora tüşüklerini görüp çıktık. Aslından üstügüçe sistemini bırak onşayımız depti. Yani bu bir dolqun eysadı ya Nuri Türkiye'nin işi emas. Biz aslından üstügüçe hemimiz şapak. Bunda mesele emniyeti var. Biz bunu onşayımız dep bayanat örüptü. Yani Mao bazı kötürdüğalla kurultayını jıktiş, etet petet deydi o. O kurultayını jıktımız desek zaten töşelin aldı jıkt bulduk. O silahın hiyalınlarda yani videola fakat ablikim mi o yani? Başkası yok mu yani? He? Bombadi, Cilil, Tohtuma, Yoronqaş, yani bizde dolqon, cık ondaq narsalar. Biz bu teşkilatını jıktımız desek bir torbat işlep, torga çıkarıp koysak bugünkü günde bu teşkilatın yok zaten. Ama bizden məqsədimiz o emas. Bizden məqsədimiz ıslah olsun degan teşib. Ama bu berbat bayanatlarla bilen özаңlarını özаңlar jıqtıpsizlar, çökürüpsizlar. Bu ikisinin bayanatı. Ondan keyin UAA bayanatı örüptü Amerika'daki. Ular depti, biz bunday işlarni qabul qilmaymiz. Mustaqil tekshirish talab qilamiz. Yani Julia Millsap degan qizning gapi qaragan vaqtimizda 2021 yilda ya tekshirib aytib ekansiz-ku Umar Qanat. Besivilibdi u ishni. Hozir yana tekshir, yana mustaqil tekshir, yana 5 yil tekshirish talab qilamsizlar. Ya mala istifa berish kerak, biz buni qabul qilmaymiz deb bayonot bera oladigan birmi tashkilot yo'qmi aranglarda? Ondan keyin yana bir qiziqi Avustralya'daki Tengirtaq ayollar birleşmesi, ayollar nimesi olsa bular bayanat veripti. Bularning bayonoti shu. Bundaq ishlarni qattiq ayıplaymiz. Bundaq ishlarga yo'l qo'ymaymiz. Yani biz ayollar nimesi bo'lg'achqa bundaq ayollarga bundaq muomalani biz hargiz qabul qilmaymiz deb. Yani inglizcha bayonotda bular istifa berish kerakni yozmaganini hisob qilmaganda eng yaxshi bayonot bularning. Ammo İngilizce'de bunun bu yol koymayımız, biz bunda işlerini qattiq ayıplaymiz, biz ayollar taraf tuturmiz deganlar Uyg'urcha mesajlarni podak ko'tarmoqda. İngilizce'de anda degan bo'lsanglar, Uyg'urchada bu shundaq deb turinglar, chunki chet elliklar Uyg'urcha anglarni o'qiy oladi. Ham bunun degiligi burun İngilizce'de avtonomiya deydi. Uyg'urchada mustaqillik deydi. Bundan keyin inglizchada qattiq ayıplaymiz, Uyg'urchada podak ko'taramiz deb yana ikki xil ma'nodan bir narsa chiqibdi yani. Uyg'urchada bilanglar qattiq ayıplaymiz Dolqin Aysani, Nuri Turkalni deb. İngilizchaga o'xshash danglar. Ammo inglizcha tekstda Tengirtaq ayollarning birlashmasining teksti va solchilarning ishidagi eng yaxshi tekst deb qarasa bo'ladi menimcha. Andaki 5-si feministlarning bayoni. Ben degandim, meydan sizlarninki feministlar elinglar degandim. Bu ishni oldiga mang'uzinglar degandim. Ammo bu bizning feministlarning, masalan, Fransiyada o'zini feminist deydiganning bayonoti shu. Uyg'ur ayollari, barliq Uyg'ur ayollari hammasi eng azda bir qitim bosqinchilikqa yoki jinsiy parakandachilikka uchrabdi. Ammo kultur sababdan gaqilanmaydi ekan bular. Yani şu feminist degan Dilnur sizmi bosqinchilik uchurdingizmi? Sizmi parakandachilik uchrab deganmidingiz mi? Ya deganmagan bo'lsangiz feministligingiz yolg'on. Bosqinchilikka uchurmagan bo'lsangiz bu gapingiz yolg'on. Yani bu muşumu yani bizning feministlarning avvali. Berbat. Yana birisi var. Ben bunu o'qigan bir diplomi var bir ijtimoiy huquq odam deb yuribdi ekan, bu qip-qizil saran xotinlarni biz ziyoli deb yuribdik. Yana birisi debdi Maryam Sultan degani. Jinsiy parakandachilik silish ayollarga yilda necha ming qitim bo'lib turdi ekan. Shuning uchun o'zining yutqi bo'lgan Dolqin Aysani endi turdi ekan.
Onundan keyin bu bir Xitoyning o'yin ekan. Ey, Dolqin Aysa e'tirof qilib bo'ldi. Men xizmat besimi eg'ir kelganda qizlarga shafaqchilik qilaman deb bayonot berib bo'ldi. Yana Xitoyning o'yin degan nima degan gap bu? Ya'ni mandaq ko'tarmaysizlar. Bundan keyin bizning rais bek yerib ketibdi-ka. Besim eg'ir kelib ketibdi-ka. Besim eg'ir kelganda mushta yezib qo'ydi bizning rais deb, ya'ni mandaq ko'tarish ahmaganda mandaqni sinab baqsizlar. Maryam Sulton mandaqni. Tamam? O'zgartib. Yana Xitoyning o'yin degan nim degan gap, u e'tirof qilib bo'lsa o'zi. Uningdan keyin men o'zimning jutlug'imning yenida turman, ya'ni bir jutluq bo'lgan buning yenida turdi ekan. Türkiye'de ayollarga cinsi parakendişlik olganda nima ishga qarshi turganlar Turkiyadagilar qilgan. Ular xotellik o'g'ashga qarshi turganmi? Ya xotellikli jinsiy parakendishlik qilsa u askara qilamdiki ular. Aqso'liqli yaxshiroq qilamdiki. Mushumi gapmi? Ya bu doktorlik unvoni va doktorlik o'qidim deydigan odamlarning gapimi shu? Qip qizil saran kanslarni, qip qizil. Ixroq bo'ldi do'qinaysa, yana Xitoyning o'yini nima Allah. Ya xotellik şapaqlar, eski şapaq, aqso'liq şapaqlar, yaxshi şapaq deb yemi shuar chiqaringlar buni dekin. Endi kelayli yana bir bayonot. Bizning Amerikadagi bizning Xitoy Shayxul Islom Shofo, esanladimi? Shofo islomiy qozixondan bir nechib, shariat mahkamasidan bir nechib bunday ishlarga 4 tane shohid kerak degandi birinchi kuni. Hozir qarsak e'tirof qilibdi bu ishlarning rostligini. Qaraganda Shofo Nuri Turkal bilan Julian Millsap ishini qilayotgan vaqtda qarab turgan 4 odamni topgan o'xshaydi. Hozir 4 shohid aniqda buning ishinibdi endi. Bu Shofodan. Ondan keyin o'limalar bizning o'lima emas, asli o'lima degan to'g'ri gapga rostdan desam men hayron qoldim. Ya bu o'limalarga mening bundagi deydigan gapim yo'q. Faqat qarindoshlar, Sharq Turkistonlik qarindoshlar, agar to'g'ri ko'rsanglar, bu duoni bu o'limalar qilayvermisin. Bizmi musulmon bo'lgan keyin bir qitim duoni biz qilaylik xohlasanglar. Şu duarımızla başlayımız qarindoshlar, oxirida chin amin deb taslar juma. Allohim mushu o'limalar birligining ichidagi barliq a'zosining qizivalarining qiziga, qiz yo'qlarining hadis singlisiga, shu Nuriy Turkal bilan Dolqin Aysa kichik qizlari qaysi kunni ko'rsatgan bo'lsa, Turkiyada bir yerib ketgan, charchab ketgan bir dernek boshlig'i yo bir partiyaning boshlig'ining mushularning qizi bilan singlisiga o'xshash kunni ko'rsatishini nisb qilgaysa Allohim. Amin. Hammanglar amin deyaptinglar qarindoshlar, o'limalarga gapimiz tugadi. Endi yana bir top, yana bir jamiyat kim o deganda bizning rostdan desam Sharq Turkistonliklar bular biz indigenous devjusi men qapib yurib ekanman. Amaliyotda bizning bir 3ta bir noposimiz rast indigenouska qarindoshlar. Rast. Bular de madaniyatga o'tmabdi. Bular shu yerim yalang'och yerda qopdi. Masalan, bundaq bo'lsa nim bo'pti deganlarni ko'rdim men. Ya'ni bir qizga 53 yoshlik bir odam to'y qilgan bolasi va bir tashkilotning beshi 22 yoshli o'zidan 31 yosh kichik bir qizga seni ko'rgim kelib ketdi, seni ko'rmasam uxlayolmayman, seni so'yvag'im kelib ketdi desa, nim bo'pti degan hayvonlarni ko'rdik. Nim bo'ldig'ini masalan deb beray, madaniyatga o'tish darsi, madaniy jamiyatga o'tish dars 1 sizlarga dars o'tib beray bugun. Bizning indigenouslukdan texnik insonlar madaniyatiga qo'shlanmagan yerim hayvonlar. Madaniy jamiyatda 53 yoshlik bir xotin va bolasi va bir odam 20 necha yoshlik o'zining qo'l ostida ishligili kelgan bir qiz bolga seni so'yvag'im kelib ketdi desa, turma degan bir yer bor. Ikki qo'ltig'idan ko'tarib turmaga kirib qo'ydi. O turmada yo'g'on qartalliklar bor. Bu nim bo'lib kiribdi ekan desa, kichik qizlarni so'ygisi kelib ketib kiribdi ekan deganni bilsa, o Dolqin Aysani hayotining oxirigacha turmada bol so'yab qo'ydi o qartalliklar. Tushundinglarmi? Madaniy dunyoda nima ish bo'lganini bildinglarmi? Bunday ish qilsa, bo'laveramdiki, ya'ni nima ish bo'lganini bilgansizlar. Shuna insonlar madaniyatiga xush keldinglar. Yerim hayvon indigenourslar, ma dunyoga moslashishni o'rganinglar. Sizlarning qabilanglar emas, bu g'arb dunyosi bo'libmi? Ondan keyin
Biz o'zimizning bayonotini berdik inglizcha va Tumar Salmas xonim chiqib e, nimalarni bildirdi, o'z bizning maydonimizni bildirdi va agar yana mushunda ziyonkashlik uchirgan Uyg'ur qizlar bo'lsa, mushu ikkisi tarafidan biz bilan aloqa qilishinglar, sud ishinglarga biz mas'ul, pulini biz chiqiramiz va sizlarning mushu ishinglarda yeninglarda turimiz dedi. Degandan bizning feministlar chiqib ketdi. Chiqib, voy bular feminist bo'lyapti. Bugungi kunda yana mushu kunga uchirganlar bormi deganlarni yenida tursizlar feminist bo'lsanglar. Yoki bo'lmasa bizmi mushunda qilamiz kelinglar deysizlar. Unda demay u yoq bu yoq ya'ni bu dedim-ku men advokatning podog'ining tagida qolgan ishinglar bo'lsa sizlar o'zinglar feminist demanglar degandim. Bugundan boshlab bu Delnur, Maryam Sulton bu ayollar huquqiy atat-patat boshqa yeringlarni demaydi, ko'zinglarning chapqini aytinglar juma buni degan unda qo'rqyapman qilmaysizlar. Qaldinglar imtihonda namanglar. Biz bu narsani bergandan keyin 30 necha ming qitim ko'rilibdi Tumars xonimning videosi. Hatta şu qizlardan mı xabarlar kelib rahmat bunda nima qilayotganinglarni bilmabdik degan fikrlar keldi. Ammo bizning his qilinmaganimiz, tamam soldagilar, ma'la u Nuriy Turkanning podog'ining tagida qolgan yolg'on feministlar tamam bular chichansin, tamam da. Eski tamdan o'sha qo'qqandek Salih Xudoyor chiqibdi. Bayonoti shu. Bu ishda tashkilotlar ishonmanglar. FBI'ning hotlinesiga telefon qilinglar degan shaklda. Bu birinchisi. Agarda biz bu muajiratda Sharqiy Turkistonlikning ishindigan birmi tashkiloti qilmagan bo'lsa, zaten hammamiz ishini to'xtatayli. Tugabdiq zaten undan sonra. Qilmayli bu ishni. Nim degan gap u? Hech qanday tashkilot ishonmanglar deganmi gapmi? Ya'ni bu chet elda, bu dunyoda biz Salih va yendiki 5 odamdan boshqa hamma odam ishonsizmi? Voy her vatanperver balları var bu milletin tekiye kızları var, oğulları var dünyada hem yerde. Amerika'dan tut Kanada, Avrupa, Türkiye, Japonya, Avustralya, Yeni Zelandiya hem yerde var o vatanperver işleşlik ballar. Ne diyen gap bu? Teşkilatlar işlenmenler diyen. Biz kılanmayız. Bizning teşkilatımızdan vakti yok. Yakımız bizning teşkilatımızda bundan mülazimet yok. Şunun için biz kılanmayız, başkalarını izlenler dese düşünme. Ama hech qanday Sharq Turkiston tashkiloti ishonmanglar degan bir gapmi? Undan keyin ikkinchisi nimaga ya'ni bugungi aldi birinchisini tugitdi. Bugungi kunlikda, mushunda vaqtda mushunda kunga uchirganlar bizni izdanglar deyanmagan bir tashkilot Sharq Turkistonlikning tashkiloti bo'lamdi. O'znash xalqning tashkiloti demdi ya'ni. Ularning beshi başka vaqtida bizga puliyani qilinglar, bizni qo'llanglar, namoyish qilinglar, bilet tashlanglar deymiz. U qizlarning beshiq bir kun tushgan vaqtida bizni izlamay FBI'ga telefon qilinglar desang, sen Sharq Turkistonlikning tashkiloti bo'lamsan. İyi chiqmamsa xalqning egi chiqadigan vaqtida. Tamam egi chiqamiding, undan qo'yib boshqalar egi chiqsin, chiqalaydiganlar. Andiki yana bir mantiqsiz narsa nima? FBI'ga telefon qilib, ya hotline'ga telefon qilib jinsiy parakanchilik saldi, bana Uyg'urcha bildiğin Amerikalıktan beni tepkiranlar desi boludu. Telefonda şu ben jinsiy parakanchilik uçurdum, bana Uyg'urcha bildiğin Amerikalıkni tepkiranlar degan gapni qaysi tilda deydi? Uyg'urcha demda, inglizchami? Agar inglizcha deydigan bo'lsa, demak til ketilgan bu yana. Unimi deyamiz shu qizlar, qana qildi? Onun ikkinchisi FBI'ning hozir torbetida tekshirishga yetishmayotgan, ulgurmayotgan yig'ilib qolgan jinsiy parakanchilik masalasidan qanchasi va delosidan qanchasi va ko'rib baqdinglarmi? 140 mingdan ortiq. 140 mingdan ortiq delo turdi. Shuning uchun bunda agarda bugun FBI'ning hotlinesiga telefon qilib, menga jinsiy parakanchilik uchirgandan menga Uyg'urcha bildigan FBI'ning adimi kerak desa, balkim tekshirishni 10 yildan keyin boshlashi mumkin, o'chirat kelishi mumkin hozirgi u nimada. Şuna hazır bu yerde bir high profile, çoğun bir adamlar münasebetlik diyorlar bu andaki tekşüreş. Şu adam meni manda qilganti depla, bu öçüretni anasını kütmeyle ayaga açketkili buludu. Şuna onunla bir teşkilatla yardım kısa buludu. Sizler eğer kılanmısanlar ya vaxtınız yetmese ya kumысы
Nimangli bo'lmasa, bunda mulozimatlarni qilmasa aslarning tashkilot. Masalan, biz ko'chmanlar ishini qilmaymiz. Bizning tashkilotimiz ma'davlatdan adolatga adam yo'tkazgan ishni qilmaymiz. Ammo bunda sot ishlarini qilamiz biz. Agarda sizlar bu sot ishlarini qilmaydigan bo'lsanglar, biz qilolmaymiz deb o'tkazib yutinglar, boshqalar qilsin. Biz qilamiz. Biz Bilal İbrahim'ning ishini qanday qilgan bo'lsak, shu Amerikadagi yosh, cho'ng, kichik fidokorlar, fidoyilar imzolarni to'plagan. Shu qarindoshlarimiz moslashib biz bilan qanday qilgan bo'lsa, Bilal İbrahimni malaning qiltiqidan qutqizadigan ishni, sotdan qanday Bilal İbrahimni qutqizib chiqargan bo'lsak, hammamiz birlikda qanday chiqargan bo'lsak, Bilal İbrahimni yana chiqaramiz. Maoshni qila olamiz, shu ishga uchirgan qizlarning ishini biz qila olamiz. Shunga qilolmasanglar, hammadan qilolmaydi demanglar, biz qila olamiz. Bu aniq bo'lsin. Undan keyin eng yangilik bugun bu ish endi xalqaro medialar tarqashga boshladi, Hindistonning medialari chiqishga boshladi. Buning bilan tunji narsa Nuri Turkal yoki Nuri Shapaq iste'fo berdi. Iste'fosi keldi, hozir uning o'rniga boshqa odamni qo'ydi. Hatto mening anglagan g'ayriy rasmiy kanallardan anglashimcha Uyg'ur Human Rights Project mush qilayotgan mush Nuri Turkal beshidagi bütün projektni to'xtatishni so'zlashibdi o'ynaydi. Hammasi kesaydi. Uni hammasi kesmanglar. Beshidagi odamlarni mundaq nima qilaydi deb, ya'ni men anglagan g'ayriy rasmiy kanallardan anglagan narsalar asosan bütün Human Rights Project'ini biroq to'xtatishni munozara qilgan gap. Ya'ni bu unda kichik masala emas dedim bu. Shunga bugun Nuri Turkal, ya'ni Nuri Shapaq Uyghur Human Rights Project'deki ishdan istifa berdi. Sebebi şu, hozirgi sebep şu. Code of Conduct oldu bu da ishlar. Ya'ni bir yerda ishlayotgan odam o'zining qo'l ostidagi qiz bilan jinsiy munosabatga kirsa, u istifa uni chiqarib o'tadi u yer. Ammo bu yetarli emas. Hozir bu istifa bilan tugamaydi u. Agar yana mayli 2 yilning ishida Dolqin Aysa olsun, bu Nuri Shapaq olsun 2 ya 3 qiz maydonga chiqib, Amerikadagilar bilisizlar bu ishlarni. 2 ya 3 qiz maydonga chiqib bizni izdanglar. Bilal İbrahimning ishi qanday aralashgan bo'lsak, shunda aralashimiz. Hozir 2 yoki 3 qiz maydonga chiqib bizga mushunda qilgan, jinsiy parakandichilik sağgan, uya birimizde tutgan yoki bizga kashni xat yozib gaqilib turgan desanglar, bizni izdanglar. Bu istifanın ahirisi türme oludu. Biz ayollarning hukukunu qo'g'daymiz deganda buni da'vatimiz. Tushundinglarmi? Ayliqi chala o'qib oldigan qo'ng'altaq yog'an feministlar biz u turk qiz bilan Juliyanikini qo'g'daymiz da'vatmaymiz. Shapaqning chiqilgan boshqa qizlar olsa, chiqinglar biz qo'g'daymiz da'vatimiz. Pulini mi götürümüz da'vatimiz. Shunga ko'zoynaklaringni yaxshi taqab, quloqliklaringni yaxshi taqab, quloqlaringni yo'g'a ichib, ko'zingni bek yo'g'a ochmaysizlar, hicham barcha ichib, to'g'ri ko'rib, to'g'ri anglab, undan keyin gapiringlar. Tamam? Va biz buni qilamiz qarindoshlar. Qanday turgan bo'lsak Bilalning keynida shu ishda bu qitim shunda turamiz yininglarda. Va sotlashib xotirjam bo'linglar, biz unda asan mag'lub bo'lmaymiz bu sot ishida. Hozirgacha mag'lub bo'lib baxmadim shaxsan men aralashqa hech qanday sot ishida. Shuning uchun qarindoshlarim, yana shu bayonotimizni boshqa atibimizning deganini men ta'kidlayman. Qizlar, Amerikadagi Uyg'ur qizlar, qo'lingizda bo'lsin, 2 ya 3 tane qiz ol maydonga chiqsanglar, bu qiliqsizlarning, bu hayvonlar bog'chisidagi bir qiz bola o'zining oldiga meni siyosiy panoligimni qilib bersangiz deb kelsa, uni yotoqqa taklif qilgan bu sharafsizlikni shu yiltizidan kesib o'tamiz bu o'smini. 2 ya 3 qiz maydonga chiqishinglar kerak. Maydonga chiqishinglar deganimiz hozir isminglar kerak emas. Isminglar bilan o mediaga haylaydigan qiz, uning haylaydigan odam ikkinchi qismini yozish kerak bu xabardan. Yana odamlar chiqdi. Yana jiq odamlarga mushtaqibga deb davomlashish kerak. Ondan keyin ismlarni yozmaydi, hozir yozishning hojati yo'q, ammo sotda balki sizlarmi 100 turan sotga chiqmaysizlar, chunki bunda jinsiy parakandichilik, bosqinchilik deganda ayollarning ro'yi kayfiyatini o'lishini
O'zinglar chiqmasanlarmi advokat tutib bu narsa chiqish kerak, davomlashish kerak. Bu yerda to'xtab qolmaydi. Bu yalnız bunun istifa yetmeydi. Eğer rast müşteri işler olsa bunun bedelini töleş gerek. Yani Amerika'da bir kartellikle Nuri Türkan'ı bir hayatının ahirine bir söyleyip koyuş gerek yetkidek. Şuna biz yinanlarda kayrandaşlar. Hanım kızlar unutmalar. Kileyli bu nesile tügüdü. On taraf bunun kanda meydan bildirdi. Bunu görüp otasak. Bu sol taraftaki bu kalvala belgen sarangdek bayanatlar bilen Adolqan Aysa degan kalvaning men bisim chidimiga vaqtimda buncha mushtaishlarni qilib qo'yma degan sarangdek bayonotlar bilan o'zining putug'i o'zi etib, o'zining tashkilotini o'zi yiqitadigan yerga akab qo'ygan vaqtida Nimbos qo'shilisizlar qarindoshlar, Nimbosa. Hukumatning, ya'ni bu surgunlik hukumatning biz 4-5 yilning yog'i sosyal medyada olsun, yozmachi olsun, eg'izcha olsun, hamma yerda biz qanchalik muhimligini, uni qo'llashimizning, uni yeni turishimizning qanchalik kerakligini to'xtamay so'zlab kelayotgan. Bir qitim biz negativ gap qilib baxmagan haqida hukumatning tashqi ishlar ministri chiqib Tumaris Almas Xitoyning konsuliga kirgan degan narsani taqassi bo'ladi. Ya'ni mening birinchi inkosim shu. Sizlar sahmi yo sarangmi? Birinchi savol. İkinci savol. Sizning bu yani bu chidamay hasaddan qildi deb o'yladim men buni. Ammo yana bir ehtimollik bu sol tarafdagilar lingishib ketib qolsa yo bir yeri taqishib qolsa bir yo'laydigan bir vazifanglar yo'qdir sizning ha. Mushu vaqtida qildigan ishmi mushu? Mushu vaqtida. Ondan ki Tumaris u yerga kiribdi, anda qilibdi, bunda qilibdi. Ey u kirganidan bizning hammamizdan xabar bor kirgan vaqtida. Amerika'nın davlatlik aşında, bexatarlik aşında yerlerinin dadısını işleydiğinden birisi. Manda qilib, mana sen jüvetmesen, hükümet organı işleyemeyse digeşke kirgenden sen o. Kirgendim o, Xitaylı bilan urush qili. Ya'ni Xitoy u pasportini cancel qilib o'tamiz-mi? Mana mala qilinmaydi ekan deb o'sha ovozni elib Amerika hukumatiga belgili kirgan narsa bu. Shuni boshdan oyoq videoga tortib ovozlarini olib chiqqanini ko'rgansizlar. Opirib uni Amerikaning hukumatiga berdi. Mana mala juyanmaydi ekan mening pasportimni shuning uchun hukumatga osonlashlay olmasanlar. Men unda qo'sh kirajdarlikni juyanmaydi ekan deb opirib bergandan keyin oldi xizmatga. Buning nimasi bor? Yana bir narsani unutmanglar, hukumatning xodimlari, ministrlar Tumar Salmas u yerga Xitoyning konsuliga Xitoy bilan so'qash qilib kiribdi. Dadi bola viza iltimos qilib kirmabdi vatango'rimiz debchimi? Bu aniq bo'lsin. Hamda ikkinchisi qaranglar, surgunlik hukumatdagi qarindoshlarim. Biz hozirgacha sabr qildik. 1 oldi, 2 oldi, 3 oldi, 4 oldi, not evatib qo'ydik hozirgacha. Endi bizmi bunda aldığı desteğe biz 26 yıllarını saklab nəhayət sabır bilan turvatımız. Amma bir iki qız gap qilishga mecbur qilib qo'ydinglar bizni. Men sizlarga bir narsani deb qo'yay. Qaranglar. Biz Amerika bağa vaqtimda ben aslida ya'ni shu narsani qo'ysin. Men Amerikaga berishdan 20 kun burun surgunlik hukumat bilan aloqa qilishni boshladik biz. Bag'ani ko'rishaylik. Ama görüş bulmadı, onun sebebini aldığımızda çıkadı. Çıkan mı diyeceğim aldığımızda. Belki yakında. Çıkarıp koyumuzdu sebebini. Aslında sizlerde bir azraq vatanperverlik degan narsa bo'lsa çok erindaşlar. Aklınla olsa siyasetini bilirsinler mi? Belki yamansızlar. Bilsenler-çi. Birincisi, biz bağa vaktimizde Kanada'dan geldi mimarlar Rukiya Turuş Hanım bile alıp. Men, Tumaris Hanım, Rukiya Turuş Hanım aldım Amerika'dan, aldım Kanada'dan keyin. Tötümüzün resmini çıkarıp koyduk. Abi beşida bir boş orunduk var dikkat kılsanlar, beşi boş. Eşede abi hükümetin mahallıkta ümit beriyotgan adimi aş orundukta o'tirish kerak diye aklında olsa. Şu töt emas, şu yerde 5 adam bo'lgan bo'lsa, bu milletga ruh kiradi, ruh. İkincisi, Amerikadagi jamoat bilan faoliyat qilamiz dedik. Eşede men Amanullah Qashqari qarinishimiz Tumar Salmas xonim o'tadi. Aqlinglar bo'lsa,
aşağıda 4-cü adam sizlardan bir o'tirish kerakdi, aqlingli bo'lsa. Onundan keyin Kanadaga bordik, Kanadadagi qarindoshlar bilan. Enver qarindoshimiz Kanada Sharq Turkiston Federatsiyasining İbrahim Qarım Uyg'ur masjidining Sharq Turkiston yoshlar qurultayidan men va Tumaris Almas xonim to'rtimiz o'tladik. Sizlarda aql bo'lsa, Amerikadan Kanadaga biz bilan birga berib, shu to'rtni 5 qilib o'tirtinglar. Tushuninglarmi? Biz u yerga hech qanday yerga biz sizlar bilan beslashgili, sizlar bilan huquq tartibog'ili bormagan. Biz ma o'ng tarafga azroq umid beraylik. O'ng tarafni bir ruh kirsin, hamkorlashaylik, bir-birimiz bilan ustalda o'tiraylik deb borgan. Ama qilolmadinglar. Onun sebebini nima qilolmadinglarni va qanday bo'lganini 26-iyislar kuni so'zlashimiz shu yerda ko'rsizlar. Ma'lum. Hukumatga bu ishdan xabar yo'q qarindoshlar deyapti. Shunga men da'vatime oldingi qitim so'zlagandim dedim, uning oldidimi dedim. Aqli selimga chaqirma qarindoshlar. Bu hasad qiladigan, mening men naq maydon qilsam 10 odam ko'rdi, aninkini 2000 ko'ribdi. Yakumsa men Amerikada namoyish qilsam 15 odam keldi, anikiga 100 odam beribdi. Bunda xushaq hisoblarni qilmaymiz qarindoshlar biz. Qilmaymiz. Bunda xushaq narsalarni tashlab o'tsizlar. Ya biz kirib bir huquq tartiblash niyatimiz yo'q. Sharq Turkiston sürgünlük hükümetinden işçi kirib minister buluş xiyalimiz yo'q, unda planımız mı yo'q hech qaysimizdan. Bo'lsak sharafsiz kirib shu Sharq Turkiston sürgünlük hükümetinden bir minister bo'lsak sharafsiz kedanglar bizni. Unda niyatimiz yo'q bizdan. Bizning niyatimiz uni meşrulashtirish, xalqqa e'tirof qilg'izish. Andan keyin shu ministerlar chiqib o'tirib, meninglar hech qanday fikrimiz yo'q. Ammo hozirgi ahvolidan kuchlanish kerak, meşrulash kerak. Biz buni kuchaytiramiz. Bizden kızgınıdığan, yakımısı, bunda olan ki adam hiç qanday iş yok mu? Onda niyet mi yok bizde, onda plan mı yok? Küllerinin birde sildim, ministerlik talış bunda kısak biz şerefsiz. Hazır dep koyayım bu gapni. Ensirmanla onda uşak işledin. Bizden hiyalimiz, bizden kallımız, onundan jirahni, onundan kengni görünglik, onun çekişlerine kızıkmayımız biz. Şu bu dersini kosun. Ondan keyin torda biz yağan hesaplarının hemini bilimiz qarindoshlar. Hukumatning ishchilikisi olsun, teshchilikisi olsun, munofiqlar tarafdikisi olsun, mayaqdikisi olsun, hemini bilimiz. Kimdan kimligini. Shuning uchun yağan hesap bilan bir nimani qilib avarmay, 26-yillar birga kelimiz dedik, birga kelaylik. Yepxiyada so'zlashaylik. Yepxiyada hamma gapni ochiq-ochiq deyishaylik, hurmat qilgan asosda. Ma xalqimizga bir umid beraylik. Xalqimiz bir ko'rsin. Yani 1 oldu, 2 oldu, 3 oldu, 4 oldu, 8-ci qitimda cevap qaytarıyatımız. Biz aldığın qitim 7 qitim işimiz güçlü etdi. Bunda bulmaydı. Ben hatta sizlerden ministerlerimle bir topta ben dep koydum. İşki teşkilatının otursidiki münasebet, hürmet. Ba tavıqım, yan tavıqım, yanmasam sun tavıqım boludu, unutmanglar. Hürmetliге özara boludu. Bir tarafga hürmet qilsa, yani bir taraf hürmet qilmasa, u davomlashmaydi. Eğer de biz hozirgacha Sharq Turkiston surgunlik hukumati muhim malani qilayotgan ishimandaq deb bugungacha bir yig'iz salbiy gapirmay kelgan bo'lsak, bu qandaydir sizlarga xushomat qilayli deb emas. Ma millatni, ma xalqni umid beraylik. Meyadan bir birlik chiqsin. Soldagi munofiqlarga qarshi bir alternativ yaratilsin deb qilyapmiz. Bir xushomat qilgan niyatimiz yo'q bo'lmasa, bu narsalar aniq bo'lsin. Bağan tavaq yanmasa, suluda o tavaq. Bu narsa bek aniq olsun qarindoshlar, juma. Yani bizning har qanday birsimiz to'g'risida yolg'on hisob bilan u yer bu yerga izovat qilinglar, yana bir narsani biz hammamiz bir. Tushuninglarmi? Tumar Salmas xonim bulamdi, men bulamdi, va Elshad Islom bulamdi, Amanulloh Qashqir bulamdi, Gulzira Tashmamat bulamdi. Ya bizning tashkilotga har qanday bir odam bilan bir jidalga bir ishga kirsanglar, biz hammamiz bir. Amanullah'ның işiga kirgan Amerikadagi Doshqal Ilyar degan araqkesh. Doshqalning ishini ko'rganda biz hammamiz bir. Hech qandaq bir a'zorimizni yoki hech qandaq bir nimamizni biz yolg'iz tashlab qo'ymaymiz hech kimning oldiga. Buni yaxshi bilinglar. Shuning uchun biroz aqlinglarni, kallanglarni to'planglar qarindoshlar, aqli selim bo'linglar. Bu sosyal medyada u yerda yepiq, ochiq, yana bir nima
namsiz hisoblar bilan qilgan narsalarni taqib qilmanglar. 26-slar ko'rishib, shayda so'z chiqargan gapni. Tamam? Sabrning cheki va bizning uslubimizni o'zgartgandik, nima ishlarni, qanday uslublarni ishlatadiganimizni 7 yildan buyon ko'rayotgansizlar, munofiqlar bilan bo'lgan munosabatimizda. Tamam? Do'stligimizdan qimmat olsun. Do'stligimiz qanchalik shirin, qanchalik yumshoq bo'lsa, bizning raqibligimizmi shunchalik shiddatli, shunchalik qattiq, unutmanglar qarindoshlar, juma. Shunga o'ng taraf uchun, xalq uchun, millat uchun, vatan uchun tushak hisobotlarni tashlab qo'yib, nimaga kelaylik qarindoshlar? Ustalga kelib chiroyli so'zlashaylik. Onodaki o'zang, mesela biz bayonot berib, bunda qilamiz degan vaqtimizda o'zangni qilamisanlar, o'tkazinglar bizga, biz qila olmaymiz. Biz qilolmaydigan ishlar bo'lsa, sizlarga o'tkazibmiz. Bilamsizlar, shu bugungacha bu Salih Xudoyor qerinchimiz tashqi ishlarda shu ipmeg'vatdi, biz bek kuchimizakmi, ishchini o'ngsak bo'ldi, teshidi Salih va deb shunda ko'nglimiz to'xtdi bizdan. Shunchalik ko'nglimiz to'q o'tiradi. Aman yoki palonchi Salih yordamlashaylik. Ama inisiyatifni qo'limizga olmaylik. Biz ishchi markaz ishlaydi, Salihlar teshini yaxshi qilyapti deb o'tirdik. Ammo bu bo'lmadi qarindoshlar, bu Amerika bilan Kanada abish qaytim berib kelgandan keyin bu qadar qilib ketmanglar. Ya'ni bu qadar qilib ketmanglar deganim bizga otadorchilik qilinglar degan gap emas. Bu endi qo'ysin. Bu bir qitim Kanada bilan Amerikaga berib bunda nimaga bunda bearam bo'lsanglar biz jiq barimiz. Endi boshlanadi juma ishlar. Sol dikildim burunsundan öpkenli yerilip, jürgenli etilip ketip kalmışsın. Şuna, qarindoshlarım, o'ngda bo'lsak o'ngdek bo'laylik. Bir tarafning adam bo'lsak bir tarafdek bo'laylik. Biraz ahli selim bo'laylik qarindoshlar. Tamam? Hammalar Allohga emanet qarindoshlar. 26-slar ko'rishguncha omon bo'linglar. 26-slar yig'inda hamma tashkilotlar, hamma taraflar inshaalloh yaxshi munozirlashib, muzokara qilib, inshaalloh o'ng tarafni yetaklab boradigan bir hamkorlik shakllantirish nasib bo'lsin inshaalloh. Hammanglar mas'uliyatimizni va og'zimizdan chiqqan gapning nega borligiga diqqat qilib, tashkilotlarga munosabat, xalq bilan bo'lgan munosabat nega bordi, qanday bo'ladi, biroz diqqat qilib gapilaylik. Hammalarni biroz sabrlilik bo'lishga, qo'saqni kam tutishga ve mesuliyetçen bo'lishga chaqirman qarindoshlar. Hammalar bir xo'shlashishdan burun boshqa gapni bir davatday. Nim bo'pti? Bundaqisi bo'laverdi deb bu nimalarga shapaqchilarninkini xilo yaxshi ko'tardik, ya'ni Nobel podak ko'tarish nimasi mukofoti bo'lsa, bizning soldagilar hech kimga tatqizib qo'ymaydi-ku uni. Belki Türkiye'deki AKP'liklerge tatkozub koyuşu mümkün. Bir rakip şu, bulması başka rakip yok ya bizge. Şunda bozumu, ahirsi bir istifa başlandı. Nuri Türkel istifa verdi. Hem de Dolkun Eysam'ın istifa beriş gerek. Ama o yeni ahirci özün oyladı, nimini oylamadı. Teşkilatını oylamadı ve milletini oylamadı. Birbirisinden berbat bayanatlarını verdi. Tekimiye resmi alıp, tekimi söylemiz. Kocada bu, eğer bunda olsa. Yani bütün millet süptede hemimizden nimisiga bir dağ düştü. Ama Allah'tan mevkeni dinimdek ondan imzalı jigit bular bizga vakillik qilmaydi deb dikenmiz. Şu ishni qilib dikenmiz. Hem de o'ng taraf sizlar u ma'ning videosini manchadan ko'ribdi, aninkini manda qilibdi, ma'niga chidimidik, aniga nim qildik emas. Uzunga qaranglar, oldinliga qaranglar. Yo'lning ayiqiga qaranglar. Naning yo'li ichilyotdi o'ng tarafga. Mushu cho'kishlardan keyin bizga men akuni deganimdek bir fursat emas bu, majburiyat. Sharq Turkiston masalasida bu Uyg'ur degan mana bu markani poq qildi, bu cho'kidi. Buni saqlab qilish biz uchun bo'ynimizdan burchi bunodikin o'ngdikilar uchun, millatning oldida vatanniki. Shuning uchun miyoqqa qaranglar, miyoqqa markazlashinglar, qanday qilib bu yerdan bu millatning peshonasini oq, beshini tik qilib qanday achkitimiz bu yerga markazlashmamizlar. Hammamiz shu yerga markazlashaylik, diqqatimizni shu yerga beraylik. Shunga
Bu bir fursat emas qarindoshlarım. Yana bir qitimday. Bu bir mecburiyet bundan keyin. Çünkü bu hozirgacha butun hamma bilan bo'lgan yig'inlari, pilavlari keyni-keyndan amaldan qoladi. Qilyapti hozir. İnediğinin işçide bunu sözleşip buludan pulunu kesemdi. Qanday qilamiz? Onunki yana bir vahşi yeri Julia Millsap degan qiz Nuri Turkiyalning yana bir ism bilan nima Grace ismi. İsim bilan yana bir telefonda bu qiz bilan apaq-chapaq vaqtida boshqa bir qiz chiqibdi-ki, Nuri Turkiyal menga jinsiy parakanchilik qildi deb. U qizni bosirish uchun boshqa qizni ma Julia degan qizga yana boshqa bir telefonida xat yozibdi-ki, sen tahdid ishlat, uni e'tiborsizlashtir, obro'yini tusha, undaq mandaq qil deb mesaj yozibdi-ki, uchur. Bu Julia degan qiz shu uchurlarni oshkorlayapti. Yani Nuri Turkiyalning uningga yozgan boshqa ayollarning obro'yini qanday tushirish to'g'riliq bergan ta'limlarni oshkorlayapti. Shuning bilan istifa berdi Nuri Turkiyal. Ammo bu boshda deganimdek bu yetmaydi. Agar Uyg'ur qizlar cheqilgan bo'lsa, buning oxiri turma bo'lishi kerak. Va qartalliklar bilan bir bol bir so'yab qo'yish kerak buni qartalliklarga turmaning ichidagi. Shunga qarindoshlarim, oldiga chiqinglar. Biz hozir bu ishlarga markazlashaylik. Uyg'ur qizlar shularning huquqini qo'g'dayli. Oldimizda o'ng taraf qanday chiqimiz oldiga, qanday bu bo'shliqni to'ldiramiz. Mushu yerga markazlashaylik qarindoshlar. 26-sizlar yaxshi inshaalloh aminasin ochiq so'zlashimiz Alloh xolisa. Biz bugungacha sabr bilan o'tdik. Bir ishga dedik va bizni bir javob berdigan yerga kelib qo'ydinglar. Yana bir narsani qo'ysin. Bugünkisi Tumaris Hanım olsun ya ki ben bulay. Kalkan cuma bu. Bunu henüz meyli Tumaris Hanım olsun meyli ben bulay bugünkü bizden evimiz. Biz fakat kalkanın özümüzü tosakallı yerimiz var cuma. Kılıç çıkmadı teki. Uya kapır etmenler. Bizge karab okuya aslanlar ve kalkan çıkırışkı mecbur kalımız şunda. Başka yere kapır etmenler inşallah. Şunu üçün qarindoshlarım, men Allohga emanet. O'ng tarafda umid kutgan barliq qarindoshlar 26-sizlarni sabr bilan biz kutgandek sizlarni kutinglar. 26-sizlardan keyin bir natijasi chiqadi. Alloh xolisa shu yerda qarindoshlarga bir xush xabarlarni yetkazishga nasib qilsin Alloh xolisa. Hammalar Allohga emanet. Bugün müşinçilik olsun. Anınki bütün İngilizce medyalarga yamrashga boshladi o xabar. Yani bunun işi asasen o'xshadi. Tez bulaylik qarindoshlar. Malning bu xato bayonot, bu krizisni bunda boshqarolmaydiganligini o'ylamabdi va men istifa berdim deb chiqibdi boshqa birsini chiqarsil tugaydi qayish. Buni o Dolqaysa chiqargan nijosatni o qurultiy bütün yüz ko'ziga surkab hozir ostimizdan ustimizga hammamiz shapaq bizning degandek bayonotni bir berib o'tiribdi. O'ng tarafdagi tez bo'layli biz kutgandan baldur cho'kib ketadigan o'xshaydi bu kalvalı bilan. Tez bo'layli tez. Ma bu millat tashkilotsiz davosini etmaydigan tashkilotsiz qoladi bunda mansa. Şunu tez bo'layli. Hamma Allohga emanet qarindoshlar. Mush vaqtimlar xayrli bo'lsin, ko'rishguncha omon bo'ling.